لله مانا مدينة منورة، الحمد لله مانا كيجاسة، سبحان الله. Ana shunday musulmon birodarlarim, mana kechasi ham ko'rdilaring qanday chiroylik Madina Munavvara. Alhamdulillah. Kunduzi ham, kechasi ham, yomg'ir yoqqanda ham, qishda ham, yozda ham faqat chiroylik Madina Munavvara. Alloh taolo bu yerdan barakani olmasin. Alhamdulillah. Bismillahirrohmanirrohim. Mana musulmon birodarlar, mana shu Masjid Nabaviyda tagidagi nima avto stoyankalar, uni qaranglar, subhanalloh. Ana zamzam suvi. Uni qaranglar, subhanalloh. Tepasida masjid, pastida subhanalloh moshinlar. Subhanaka ya robbi. Alloh taoloni amri bilan juda ham katta, Alloh taoloni amri bilan turibdi. Subhanallah. Qaraylar, subhanallah. Adashmasam dunyodagi eng katta avto stoyankalar shu Masjid Nabaviyda. Adashmasam shunaqa deb eshitganman. Alhamdulillah.
Masjidil Haramga chiqadigan joyi mana. Erkaklarda hammomi ham bor. Tualet, tualetdan keyin tahoratxona, keyinga Masjidil Nabaviyga chiqib ketadi. Alhamdulillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Inna khawma min khalaqakum la tasifuna bima